Hurmatli xaridorlarimiz, mana bugundan ish faoliyatimizni boshladik. Mana bular bahorgi barchasi dvoykamiz bo'ladi. Kilosi 140 mingdan. Pijamachalarimiz bor. Xohlang ichi nachoslik, bez nachos hammasidan bor. Bodiylarimizdan ham assortiment juda ko'p. Kelaverasizlar. Mana bu yo'g'i qiz bola, o'g'il bola, kapshon, bez kapshon koftalarimiz. Hammasi bahorgi tovarlarimiz bo'ladi. Kilosiga kelsak 120 mingdan boshlanib 130 ming, 140 ming, 150 mingdan narxlar. Mana ko'ynakchalar bor, malutka, katta razmer. Assortimentlar ochilmagan viberlarimiz ham juda ko'p. Mana bu yoqda o'g'il bola jemperlarimiz ham bor.